Hozir sen nima deyapsan? O'yinda musofirman deydi, do'st, iltimos, musofir bo'lib qoldi. Yo'q, shunaqayu, chaqirilmagan joyga qanaqa hozir qo'shiq aytaman borib men? Borib ber, manzilni beraman, aytib ber o'shani. Qara, hozir aytib beraman shu qo'shiqni, eshit. Nima deyapti? To'ying ko'rmoq armonim bo'ldi, taqdir demoq darmonim bo'ldi. Unmadi gulim, gullamay so'ldi. To'ying kuni musofir edim, zaxlar o'tib muzlagan tanam. Armonim bo'lding ey go'zal sanam, alam qildi-da yomonam alam. To'ying kuni musofir edim. Oq libosing yarashgan biram, libos manziling so'rashgan duram. O'zim tanlagandim endi xotiram. To'ying kuni musofir edim. Oq libosing yarashgan biram, libos manziling so'rashgan duram. O'zim tanlagandim endi xotiram. To'ying kuni musofir.